Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aziz braderler, muhterem cemaatul muslimin. Ramazan-ı Kerim, Rabbimiz özü bekamı ko'z huzurida qabul eylasin ro'zalarimizni. Juda chiroyli o'tmoqda. Ya'ni ro'zadorlar ko'pchilikni tashkil qilishadi. Har yilgidanga qaraganda bu yil ro'zadorlar nihoyatda ko'p. Alhamdulillah. Iftorga borsak katta-katta iftorlar bo'ladimi yoki har xil holatlarda shom namoziga turmaydigan odam yo'q, alhamdulillah. Bundan necha yil ilgari esimizda o'zimiz mahallam imom edik. Teskarisi edi. Shom namoziga sanoqli odam turardi. Qolganlar o'tirishardi iftorda. Iftorlarga borganimizda sanoqli kishilargina namozga turardi. Og'iz ochgandan keyin qolganlar namoz o'qishmas edi. Alhamdulillah namozxonlar soni ko'payib, ro'zaning mohiyatini anglab boryapti va ro'za o'zining ta'sirini ham ko'rsatyapti. Ro'zaning ta'siri nima? Ro'za ko'plab insonga manfaat beruvchi ta'sirlarga ega. Inson ruhiyatini chiniqtiradi, irodasini mustahkamlaydi, jismini sog'lom qiladi. Eng muhimi, nafsni jilovlashda eng katta yordamni ro'za beradi. Ro'zaning hikmatlaridan yoki balki maqsadlaridan biri ham mana shu. Inson nafsini jilovlashi. Shayton insonning qon tomirlaridan yuradi deydilar. Va uni roza tutib yo'lini to'singlar deydilar. Ayniqsa iftordan oldin dasturxon bo'yida o'tirishingizni bir tasavvur qilib ko'ring. Hali bor 10-15 daqiqa og'iz ochishga. Siz dasturxon bo'yida tikilib o'tiribsiz noz ne'matlarga. Boya bir ukamiz aytadiki, Ramazonda asrdan keyin bozorga tushishni yaxshi ko'raman deydi. Nimaga desam, hamma narsa ko'zimga chiroyli ko'rinadi deydi. Meyvalar odatdagidan tashqari Ramazonda boshqacha ko'rinadi. Asrdan keyin bozorga tushsa, endi qorni och bo'ladi, chanqoq bo'ladi, meyvalar chiroyli ko'rinadi degan mazmunda aytyapti. Iftorga 10-15 daqiqa qolgan, siz dasturxonga qarab sabr qilyapsiz. Sizni sabr qildirayotgan narsa faqat bitta, Alloh uchun degan narsa. Alloh uchun kerak bo'lsa 15 minut emas, 1 soat ham kutasiz. Agar vaqti bo'lmagan bo'lsa, qancha kerak bo'lsa shuncha kutasiz. Shu jarayonning o'zida nafsingiz tarbiyasi ketayotganligini o'ylab ko'ring. Ana shu jarayon bizning nafsimizda tarbiya ishi ketayotganligini belgisidir. Bugungi suhbatimizda sizlar bilan ulamolarimizning nafs borasida, mufassirlarimizning Qur'oni Karim oyatlarida nafsning o'rni va uning adadi va umuman nafs bobini bayon qilib bergan bir nima desak bo'ladi, parchasidan o'qib bermoqchiman. Aytayaptilarki, nafs Qur'oni Karimda 295 o'rinda vorid bo'lgan deyapti. لفظ النفس ورد في القرآن الكريم 295 مرة. نفس لفظ قرآن الكريم ده 295 مرتة كلجان. هر خل تصرفات لرده كورنش لرده. أما اونين معنى لاره قرآن ده. إمام الجوزي بونه تحقيق يعني كنلر. 295 marta nafs zikr qilinyapti. Lekin shu nafs so'zining o'zi shuncha adatda Qur'onda kelishi bilan faqat bitta ma'noni bildiryaptimi yoki boshqa ma'nolari bormi? Bu haqda Imom Ibn al-Jawziy rahimahulloh tahqiq qilgan ekanlar va shuni sanab o'tgan ekanlar. Keling, shuni biz ham tanishib chiqaylik. Ba'zi mufassirlar Qur'oni Karimda nafs 8 avjuhda kelgan deydi. 8 xil ma'noda keladi. Nafs so'zining o'zi, lafzi nafs, an-nafsu. Nafs 3ta harf. Nun, fa, sin harfi. 8 xil ma'noda kelgan deydi va birma-bir
tushuntirib beribdilar. Birinchisi, Hazreti Adam ma'nosida kelgan deyapti nafsni. Va bunga qaysi oyat? Bunga Nisa surasidagi "Allazi xalaqakum min nafsin vahida" deyapti. An'om surasida "Va huvallazi ansha'akum min nafsin vahida." "Allazi xalaqakum min nafsin vahida." Alloh taolo sizlarni bir nafsdan xalq qildi deyapti. Bu yerdagi nafsda murod Hazreti Odamdan deyapti. Ya'ni butun insoniyatlarni Alloh taolo Hazreti Odamdan tarqatdi. Bu yerdagi nafsdan murod Hazreti Odam demoqdilar. Yoki va huvallazi ansha'akum min nafsin vahida. U zot sizlarni bir nafsdan, bir zotdan, bir odamdan, Hazreti Odamdan tarqatdi. Ikkinchisi al-um ona ma'nosida keladi nafs so'zi deyapti. Qarang. Nur surasida Donnal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khayra. Mu'minlar va mu'minalar o'z nafslariga yaxshilikni gumon qildi degan lug'aviy ma'nosi. Ammo tafsirchilar boshqa ma'no beradi. Ular bu yerdagi bi anfusihim so'ziga bi ummahatihim deb ma'no berganlar. Chunki bu yerdagi bi anfusihimdan murod Hazrati Oyisha onamiz. Bu o'sha oyatni tafsiridan tanish chiqsangiz Oyisha onamiz haqida gap ketayotgan bo'ladi. Mu'minlar va mu'minalar o'z onalari haqida yaxshi gumon qildilar degan ma'no bor. Bu yerdagi anfusihimdan murod al-um onalari, ya'ni kim zawjatul nabiy ummahatul mu'minin. Payg'ambarning zavjalari mu'minlarning onalari hisoblanadi. Uchinchisi al-jamoa. Jamoat ma'nosini ham berar ekan nafs so'zi. Va bunga Oli Imrondagi izba'atha fihim rasulan min anfusihim yoki Baroatdagi laqad ja'akum rasulun min anfusikum oyatlardan misol keltirilyapti. Izba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ularning orasiga ularni o'zlaridan bo'lgan nafslardan bo'lgan rasulni yubordi deyapti. Yoki laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sizlarga nafslaringizdan bo'lgan rasul keldi degani bu yerdagi nafsda murod jamoat deyapti. Ya'ni o'z jamoatlardan payg'ambar keldi. Inson bashar jamoatdan payg'ambar keldi. Bu yerdagi nafsda murod jamoat deyaptilar Imom Ibn al-Jawziy rahimahullohu ta'ala. 4-tinchisi al-ahl ma'nosini beradi. Ahldan murod farzandlar yoki ayoli yoki eri umum oila ahli hisoblanadi. Va bunga Baqara surasidagi فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَّكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ oyatdan parcha keltirilyapti. Tavba qilinglar sizlarni yaratgan zotga. فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ bu Hazrat Musa alayhisalomning qavmi hali buzoqqa sig'ingandan keyingi nozil bo'lgan oyat. Ularga qarata aytilyapti. Sizlarni yo'qdan bor qilgan zotga tavba qilinglar. Sizlar buzoqqa sig'inib yuribsizlar. Va o'zlaringizni faqtulu anfusakum nafslaringizni o'ldiring degan ma'no lug'atda chiqyapti, ammo tafsirda bu yerda ahllaringizni o'ldiring degan ma'no bor. Ya'ni innahu amaral aba allazi lam ya'budul ajla ay yaqtula ibnahu al-abid yoki wal akh allazi lam ya'bud ay yaqtula akhahu al-abid. Buzoqqa sig'inmagan ota buzoqqa sig'ingan o'g'lini o'ldirsin deyapti. Buzoqqa sig'inmagan aka buzoqqa sig'inib qo'ygan ukasini o'ldirsin degan ma'no bor bu yerda. Demak, bu yerdagi anfusihimdan murod ahllar deyapti. 5-inchisi ahluddin. Nafs din ahli ma'nosida ham kelar ekan. Va bunga Nur surasidagi fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusihim. Bas uylariga kirsalaringiz o'sha uyning ahliga salom beringizlar deyapti. Ala anfusihim fasallimu ala anfusikum. Bu yerda nafslaringizga salom bering deyapti, lekin aslida uy ahliga salom beringlar. Ammo salomni musulmon odam kimga beradi? O'zini dindoshiga beradi. Dindoshi bo'lmagan odamga biz birinchi salom bermaymiz. Nasroniylarga birinchi salom bermaymiz, yahudiyga birinchi salom bermaymiz. Agar u salom bersa, nasroniy va yahudiy va alaykum deb javob berib qo'yamiz. Musulmon kishigagina, dindoshimizgagina biz birinchi salom beramiz.
Bu yerde Allah Teala aytibdi ki, eğer uylarga kirsalaringiz, nafslaringizga salom bering deyapti, uyning egalariga salom bering. Uyning egalari esa sizning dindoshingizdir. Ahluddin ma'nosi bor bu yerda deyapti. Ay ala ahli dinikum. Yoki Hujurat surasida wala talmizu anfusakum. Bu yerda ham anfusakum so'zi kelyapti. Nafslaringizni mazah qilmanglar deyapti. Laqab qo'yib olib. Bu yerda kimni haqida gap ketyapti nafslaringizdan murod? Musulmonlarni. Musulmonlarni laqab qo'yib mazah qilmanglar degandagi anfusihimdan murod dindoshlaringiz degan ma'no. 6-si al-inson ma'nosidan berar ekan nafs so'zi Qur'onda. Bunga Maida surasida va katabna alayhim fiha an-nafs bin-nafs. Ya'ni qisos bo'limlarini bayon qilgan oyatda keladi. Ko'zga ko'z, quloqqa quloq, burunga burun, jonga jon. Bu yerda deyapti inson deyapti. Biz ularga yozdik qasos qoidalari sifatida annan nafsa bin nafsi. Insonga inson. Bir insonni o'ldirgan odam qisosini ham o'ldiriladi. Birovning quloqini kesib olgan odamning qisos tariqasida quloqi kesiladi. Birovning ko'zini o'yib olgan odamning ko'zi qisosan ko'zi o'yib olinadi. Bu islom mahkamalarida shunday bo'lgan. Agar haligi jarohat yetgan tomon xohlasa avf qilsa deya oladi. Jarohat yetkazganligining moliyaviy tomonidan qabul qilishi mumkin. Avf qilmasa uni ham ko'zini o'yib olish talab qiladi va ular haqlik bo'ladi. Bu yerda Alloh taolo xo'p va katabna alayhim fiha annan nafsa bin nafsi deyapti. Insonga inson an-nafsa bin nafsi nafsga nafsni degan so'z kelyapti, ammo bu yerda murod bundan murod inson deyapti. Insonni o'ldirganini o'zi ham o'ldiriladi. Insonga inson degani. Xo'p. Vas-sabi'u 7-si esa al-ba'z, ba'zingiz degan ma'noni berar ekan nafs so'zi ba'zi o'rinlarda Qur'onda. Masalan, Baqara surasida "Thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum." So'ngra ey sizlar nafslaringizni qatl qilasizlar deyapti. Bu yerda ba'zingiz ba'zingizni qatl qilas ma'nosi bor. Ya'ni yaqtulu ba'dukum ba'da. Bu oyatdagi nafsdan murod ba'zingiz ma'nosida ekan. Oxirgisi 8-si an-nafsu bi'ayniha. Nafs Qur'oni Karimda aynan o'zining ma'nosida keladi. O'zining ma'nosida ham keladi. Misol Nisa surasida "Walau anna katabna alayhim an yaqtulu anfusakum." Biz ularga agar yozsakki nafslaringizni qatl qilinglar deb. Bu yerda o'zlaringizni o'ldiringlar degan ma'no bor. Bu yerdagi anfusakumdan murod nafsning o'zining ma'nosi. O'zingizni o'ldiringlar degan ma'no kelib chiqyapti deydi. Xullas Ibn al-Jawzi aytayaptilarki, nafsning martabalari bor. Nafs shuncha 8 xil ma'noni ifoda qilishdan tashqari nafsning martabalari bor. At-taghyir, taghyir degan o'zgarish, at-tabdil, almashish, min halatin ila hala, bir holatdan boshqa holatiga, kama haqqaqal Qur'onu, buni Qur'on tahqiq qilgan zalki fi qawlihi, Ar-Ra'd surasining 11-chi oyatida aytadiki, inna Alloha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Alloh taolo bir qavmning ahvolini o'zidan o'zi o'zgartirib qo'ymaydi, to o'zlari sababchi bo'lmagunlaricha, o'zlari o'zgarmagunlaricha deyapti. O'zlari qachon o'zgaradi? Alloh taolo keyin ularni o'zgartirib qo'yadi. Demak, nafsning tabdili, tag'yiri bor ekan. Har xil martabalarga almashar ekan. Ana shunday martabalardan allati tamurru an-nafsul insaniya, inson nafsi yuradigan 3 martaba bor deyapti. 3 marotib bor deyapti. Birinchisi an-nafsul lawwama. Malomat qiluvchi nafs bor. An-nafsul lawwama. Qala ta'ala, Alloh taolo Qur'oni Karim Al-Qiyama surasida a'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyawmil qiyama. ولا اقسم بالنفس اللوامه deb marhamat qilyapti. Qiyomat kuniga qasam ichaman va malomat qilguvchi nafs bilan qasam ichaman deyapti. Alloh taolo
Qiyomat kuni bilan qasam ichyapti, zotan qiyomat kuni ulug' kun. Alloh taolo yana nafs bilan ham qasam ichyapti. Biz hali suka degan, biz ko'pincha aybni unga to'nkadigan nafs bilan Alloh taolo qasam ichyapti. Faqat qaysi nafs u yerda? Malomat qilguvchi nafs bilan. Yomonlikka buyuradigan nafs bilan emas aslida. Malomat qilguvchi nafs bilan. Bu qanday nafs? Hiya nafsun taf'alul khayra va tuhibbuhu. Bir yaxshilikni qilasiz va uni yaxshi ko'rasiz. Va ta'malul ma'siya va takrahuha. Yomonlikni qilasiz, uni yomon ko'rasiz. Nafsun ta'ishu fi dakhiliha sira'an baynal khayri va sharri. Nafsul lawwama shunday nafski, uning ichida yaxshi va yomonning demak tortishuvi bo'ladi. İkincisi, an-nafsul ammaratu bis-su'i. Yomonlikka buyuruvchi nafs ham bor ekan. Haythu tamilu an-nafsi ila as-su'i wa hubbi al-isyani wal ghaflati ani at-ta'ati wal ibadati. U nafs qanday sifatlarga ega? U nafs egasi. Xo'p. Nafsni yomonlikka, gunohlarni sevishlikka, to'at va ibodatdan g'aflatda qolishlikka boshlaydi. Unga yomonlikka buyuruvchi nafs deb aytiladi. Uchinchisi esa, xo'p, bu nafs deyapti, ikkinchi nafs haqida yana to'xtalib o'tyapti. Bu nafs odatda aglaban egasini xusronga qo'yadi. Ya'niki, yutquzuvchilardan qo'yadi. Innal khosirina alladhina khasiru anfusahum va ahlihim yawmal qiyama oyatdan kelyapti. Ya'ni hasratda qoluvchilar ular o'zlarini anfusa ham so'zi keldi bu yerda ham va ahllarini qiyomat kuni hasratda qoldiradilar deyapti. Bu yomonlikka buyuruvchi nafs egalaridir. Uchinchisi esa an-nafsul mutmainna. Endi xotirjam nafs, eng maqtalgan nafs bu. Nafsun roziya, rozi bo'lgan va marziya va undan rozi bo'lingan nafsdir. İstaslamat li xaliqiha va biridon va qanoa. U nafs egasiga rizo va qanoat bilan taslim bo'lgan. La taf'alu illa ma tabayyana laha salahuhu. Nafsun tuhaqqiqu laha al-wara'a wal-ikhlas va samat 'ani ad-dunya wa shahawatiha wa ishtaghalat 'anha bi 'amarat al-akhirah al-baqiyah al-khalidah al-mu'addada fi qawlihi ta'ala fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Deyapti bu sajda surasida kelyapti. Bilmaydiki nafs ularning qilgan amallariga mukofot tariqasida qanday ko'zlarni quvontiradigan narsalarni olib qo'yganimizni. Bu yerdagi nafs mutmainna nafs. Alloh taolo bu yerdagi nafsni madh qilyapti. Yoki Al-Fajr surasida ya ayyatuha an-nafsul mutmainna. Alloh taolo o'sha nafsning o'ziga xitob qilyapti. Ey xotirjam nafs deyapti. Irji'i ila robbiki radiyatan mardiyya. Qaytgin Robbingga rozi bo'lgan holingda va sendan rozi bo'lgan holda. Alloh taolo. Fadkhuli fi ibadi. Bandalarining ichiga kirgin. Vadkhuli jannati. Jannatimning ichiga kirgin. Ya'ni nafsu mutmainna egasini jannatga olib kiradi. Alloh subhanahu va taolo bu nafslan Qur'oni Karimning 7 o'rinda, bir suraning o'zida 7 o'rinda qasam ichadi. Mutmainna nafsining yoki o'zimman o'sha nafs haqida 7 o'rinda qasam ichyapti. Keling shu bilan so'zimizni tugatib qo'yamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Ash-Shams surasida. Wash-shamsi va duhaha. Ziyosini taratgan quyosh bilan qasam. Bu yerdagi vav demak vav qasam. Va shamsi va duhaha val qamari iza talaha. Va undan keyin nurlarni taratib keladigan oy bilan qasam. Va nahari iza jallaha. Quyoshning ziyosini ko'rsatadigan jilo qiladigan kunduz bilan qasam. Va layli iza yaghshaha. Qoplab oladigan tun bilan qasam. Va samai va ma banaha. Osmon va uning bino bo'lishi bilan qasam. والارض وما طحاها yer va uning to'shalishi bilan tekis qilib to'shalishi bilan qasam va nafsing va ma sawaha va nafs bilan qasam uning mukammal yaratilishi bilan qasam
فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا Ana şu nefske günahını hem takvasını hem ilham kıldı. قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا Şimdi kim şu nefsini paklasa necat tapadı. وَقَدْ خَابَ مَنْ دَسَّاهَا Kim indi şu nefsini kirlese, kirge batırsa, paklamasa, o xor bo'ladi. Mana endi mana shu yerlardan mashhur narsadan ma'lum bo'layaptiki wal maqsud bit tazkiyati huna taharatu nafsi aw tathiruha wa tanzifuha mukhalifan lid dassi allazi huwa kinaya an al igraq fi al wasakh wal awhali. Bu yerdagi tazkiyadan nafsni poklashdan murod maqsad nafsni toza qilish, uni poklash va uni tartibga solish yoki teskarisi bo'lsa nafsni kirga solish. Bunisi najot topadi. Bunisi esa xor bo'ladi. Roza bizga nafsni poklash, nafsni tartibga solish bo'yicha eng katta yordam beruvchi ibodatdir. Roza boshqa ibodatlardan farq qilib Alloh taolaning xosloviga tushgan ibodatdir. Alloh buni xoslagan. Odam bolasining hamma amali o'zi uchun, rozasi men uchundir deb xoslab qo'yibdi. Ana shu roza birodarlar bizning nafsimizni poklovchi eng katta yordamchi omilimiz ekan. Agar inson o'z nafsi bilan shug'ullansa, mashg'ul bo'lsa, mana hozir bir qismini eshitdingiz. Qancha gap bor nafs haqida? Qancha nafs bor? Qur'onda 295 marta zikri bor bu nafsni. Shuncha masala turib, nima uchun inson boshqalar bilan mashg'ul bo'ladi? Boshqalarni mahkum tahkimi bilan mashg'ul bo'ladi. O'zini ichida shuncha gap bor ekan hali. Uni hammasini isloq qilib olish kerak. Nafsni mutmainna darajasiga chiqarib olish kerak. Uni poklashi lozim. Shuncha ish turib, boshqalar bilan ovora bo'lgan inson albatta xor bo'ladi. Qancha o'zini umrini boshqalar bilan o'tkazmasin, baribir Alloh taolo undan o'zining nafsi haqida so'raydi. Boshqalarning nafsi haqida so'ramaydi. Shu ma'noda so'zimning oxirida o'zimni ham va meni tinglagan har bir siz aziz birodarlarimni o'zimizning nafsimiz bilan mashg'ul bo'lishlikka chaqiraman. O'zimiz bilan mashg'ul bo'laylik. Boshqalarga bu qimmatli umrimizni sarflamaylik. Sababi Alloh subhanahu va taolo bu umrni har bir daqiqasiga bizdan hisob oladi. Buni bizga bergan, biz uni o'zimiz yashaylik. Bizga berilgan qimmatli va hisoblik umrimizga boshqalarni qo'shib uni sarf qilib qo'ymaylik. Va oxiru da'vana أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين دعاء ورندا إن جملة وشبر دعاء ولكن شو دعاء نسلم بلن برجل تقل مخشما بنا إمام البخاري أزلردين مشهور الأدب المفرد كتاب لردا كيل ترجلر عائشة نامزدان رضي الله عنها عائشة نامز أيتاد لر بركن من نماز أقر كم من هجرم ده o'zimning xonamda Nabi sallallohu alayhi vasallam kirib keldilar va u kishini menda hojatlari bor ekan, hojatlarini ado qildilar. Erning ayoliga hojati nima bo'lsa shu ado qildilar. So'ngra aytdilarki, "Ey Oyisha", dedilar, "senga javomi'u duoni o'rgataymi?" dedilar. Ya'ni senga eng duo qilayotgan ekansan, ammo eng go'zal duo bor, eng duoni zo'ri bor, dedilar. Men shunda aytdimki, nima ekan u eng go'zal, eng yaxshi duo, eng go'zal, eng zo'r duo nima ekan desam, shunda payg'ambar alayhissalom menga aytgan dedilarda matnlarni aytib boshladilar degan. Keling shu matnni biz ham aytib duo qilaylik. Bismillah. Allohumma inni as'aluka minal khayri kullihi ajilihi va ajilihi ma alimtu minhu va ma lam a'lam. وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم وأسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل وأسألك مما سألك به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأعوذ بك مما تعوذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وما قضيت لي من قضاء فاجعل عاقبة عاقبته أو عاقبتي أو عاقبتنا رشدا أو رشدا اللهم من سنجا يحشلتني حرب نصرب دعاق لمن
darhol keladigan yaxshilik ham, keyin keladigan yaxshiliklarni ham, undan bilganimni ham, bilmaganimni ham sendan so'rayman. Allohim, men sendan hozirgi yomonligi va keyin keladigan yomonliklardan, bilganim va bilmaganim yomonliklardan panoh tilayman. Va sendan Allohim jannatni so'rayman va jannatga yaqin qiladigan har bir so'z yoki amalni so'rayman. Allohim sendan do'zaxdan panoh tilayman va sendan do'zaxga yaqinlashtiradigan har bir so'z va amaldan panoh tilayman. Allohim sendan sening bandang va nabiying Muhammad sallallohu alayhi va sallam nimani so'ragan bo'lsa men ham shuni so'rayman. Allohim sendan nabiying va bandang Muhammad sallallohu alayhi va sallam nimadan panoh tilagan bo'lsalar men ham shundan panoh tilayman. Robbim menga nimani qazo qilgan bo'lsang ham oqibatimni to'g'ri yo'lda qilgin, oqibatimni xayrli qilgin, yaxshilikda qilgin. Amin ya robbal alamin va sallallohu va sallama ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.